إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الله نين توفيق بلان مدد بلان پیغمبرمز صلى الله عليه وسلم نين سيرت لره تاريخ لره عقدگي درس لرمز نين 11-ciga yetib keldik alhamdulillah. Yangi birodarlarni, go'zal chehralarini ko'rib xursandmiz alhamdulillah. Amakalarimizdan ham Alloh rozi bo'lsin. Uzoq yildan shu ilm yo'lida safar qilyaptilar. Alloh taolo ularning yo'llarini jannatga oson qilsin. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallohu lahu bihi tariqan ilal janna." Kimiki ilm yo'lida safar qilib chiqqan bo'lsa agar u yerda har xil mashaqqatlar bo'ladi. O'sha paytda masalan tuyalar bilan har xil safarlar, uzoq safarlar qilishgan. Hozirgi paytda masalan mashinalar bilan bo'lsa ham, benzin, gaz, parking, trafik, hammasi ana shu mashaqqatlar. Shu mashaqqatlarni sabr qilib ilm yo'liga chiqqan bo'lsa agar Alloh taolo ularni jannatdagi yo'llarini oson qilib qo'yadi degan ekanlar. Sahih hadis. Alhamdulillah. Ya'ni shu yoshga kirib, shu uzoq joydan kelayotgan birodarlarimiz, akalarimiz, amakalarimizga Alloh taolo ajrlarini, mukofotlarini yani to'la qilib, tomma qilib bergan bo'lsin inshaalloh. Bizdek g'arib bir o'zimiz hali bir nasihatga muhtoj, ilmga muhtoj insonlar, ya'ni bunaqa bir ilm berish nimamiz yo'q. Biroz ozgina bilganlarimizni eslatish eslatma qilish maqsadida shu darsni tashkil qilganmiz alhamdulillah. Bugun o'tgan darsdan biroz eslatma qilamiz u yangi go'zal mavzularga o'tamiz inshaalloh. Xo'sh, o'tgan darsdan esingizda bo'lsa agar Jibril alayhissalom ikkinchi marta vahiy olib tushganlari haqida gapirgan edik. Shundaymi? Vahiy haqida gapirgan edik esingizda bo'lsa agar. Vahiy qancha turlari haqida gapirgan edik? Qancha turlari bor ekan? Kimning esida? Birontasi esida bormi? Esingizda bormi? Qanaqa turlari bor edi? Labay. Uyquda. Nima uyquda? Tushlari, shundaymi? Uyqudagi tushlari. Ru'ya soliha, shundaymi? Ya'ni chin tushlar. Yana nima edi? Nima dedingiz? Qo'ng'iroq kabi. Ana shunisi qanaqa? Eng og'iri degan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Qo'ng'iroq kabi kelganlari juda og'ir, o'sha qish bo'lgan paytlarida ham, havo sovuq bo'lsa ham terlari chiqib ketardi degan sahobalar. Yana qanaqasi? Ilhom esizdimi? Ilham. Ya'ni u shu farishta vahiy olib kelib, u kishini dillariga solganlar. Bu boshqachasi, ya'ni u to'g'ridan to'g'ri gapirmasdan qalblarga solganlar. Yana qanaqalari? Farishta inson sifatida kelganlari esizdimi? Umar radhiyallohu hadisida Buxoriyda kelgan, oq kiyingan, soqollari qora, safar alomati yo'q degan inson sifatida kelgan. Va qaysi inson, qaysi sahobiy? Yo, qaysi sahobiyning shakliga kelgan ko'pincha Jibril alayhissalom? Dehiya al-Kalbi. Dehiyatul Kalbi vujud chiroyli sahobiy bo'lgan. Hatto Oyisha radhiyallohu ham aytgan ekanlarki, bir kun Dehiya bilan gapirib turdingiz ancha muddat, nima haqida gapirdingiz deganda, yo'q, u Dehiya emas edi, Jibril edi degan. Farishta edi. O'sha suratda kelganlar. Xo'sh, yana bittasi Me'rojda esizdimi? Me'rojda Alloh taolo bevosita hech qanaqa Jibril ham yo'q, tush ham yo'q, uni bo'ynagi qalbdagi narsa ham yo'q, bevosita Musa alayhisalomga qanday gapirgan bo'lsalar, bo'lsa Alloh taolo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga shunday gapirganlar. Gapirgan. Bevosita. Alhamdulillah, 7ta o'sha 7ta nimasi bor buni. Bittasiga ixtilof bor. Ibn al-Qayyim rahimahulloh bittasi to'g'ridan to'g'ri qalblarga vahiy deyishgan joyi bor. Boynagisi farishta qalblarga solganlari.
Bunisi Alloh to'g'ridan to'g'ri so'rganlari. Shu 7 ta toifasi bor vahiyni. Xo'sh, hadisda kelgan edi, Imom Ahmad rivoyat qilgan edik. Nechta rasullar yuborilgan? Rasullar nechta? Nabi bilan rasulni farqi bor-a? Xo'sh, rasullar 313 ta deyaptilar, 310 ta va bir necha degan hadisda. 310 dan ortiqroq rasullar. Rasullar, ha, nabiylarchi? 124 ming nabiylar. Nabi bilan rasulning farqi bor. O'shalardan Alloh taolo nechtasini tanladi? 5 ta. Kimlar ular? Ibrohim, Musa alayhisalom, Iso alayhisalom. Yordam beringlar amakilar. Muhammad sallallohu alayhi vasallam, yana bittalar qoldilar, ha? Nuh, Nuh alayhisalom, mashalloh. 5 ta ulul azm payg'ambarlar ichida 5 tasini Alloh taolo tanlab oldi. Ulardan yana kim? İçiden ikisini tanlab oldu. İbrahim bilen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ulardan hem Mustafa el-Mujtaba degen isimler bor edi. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de Allah-u Teala tanlab oldu. Bütün, yani nafakat peygamberler, başariyat içiden Allah-u Teala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tanlab oldu dedik. Elhamdülillah. Hoş. Birinci İslam'ı kabul kılgen, işte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vahiy kegenden keyin birinci kabul kılgen kim? Hadice, ha? O kişi bilmastan turib ham kabul qilganlar. Nima böyle yaptı bilmediler. Lekin kabul qilganlar, taslim bo'lganlar, bo'ldi. Bu yaxshilik, bu şu iymonning darajasi, muhabbatning eng oliy darajasi degan ulamolar. İkinci kim? Varaqa ibn Nawfal. Ko'pchilik ulamolar uchinchisiga o'tib ketishadi, ya'ni Abu Bakr va Ali nimaga? Lekin Varaqa ibn Nawfal nima uchun? Ha, maşallah. Tasdiq qildilar ki, agar men yosh bo'lganimda sizning qavmingiz sizni vataningizdan haydab chiqarganida yosh bo'lgan bo'lsam yordam berar edim. Ya'ni shu payg'ambarliklarni tan olganlarining o'zi kifoya, shu ikkinchi o'rinda turganlar. Va bunga hadis bor. Sahih hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, Varaqani men jannatda oq kiyimlar bilan ko'rdim deganlar. Men lekin makr uchun aytdim. Nima uchun? Varaqa kabul qilgan bilib dedim. Bilib tan olib kabul qilgan birinchi hisoblanadi. Lekin Hadija radhiyallohu anha bilmasdan, ya'ni aniq bilmaydilar shu payg'ambarlik, lekin tan olgan, taslim, shu yaxshilik bu. Shuning uchun ulamolar Hadijani qo'yganlar. Alloh alam. 3-chi o'rinda kimlar? 3-ta, 3-ta sahobiyni aytdik. Ular ixtilof qilishgan ulamolar. 3-ta sahobiylar. Ha. Yoshlardan Ali ibn Abu Talib, Abu Bakr, ya'ni hurlardan, mavlolardan, mavla degani eslaringizda bo'lsa, Zayd ibn Haritha. Mavla degani nima edi? Mavla. Ozod bo'lgan qulni mavla deyishardi. Qur'onda qaysi sahobiyning nomlari zikr qilingan? Bittagina sahobiyni Alloh taolo ko'zi ko'r odam, yo'q, nom bilan zikr qilgan. Al-Ahzab surasining 37-chi oyatida. Subhanalloh. Ha? Zayd ibn Haritha. Ana shu mavlolarini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam katta qilgan Zaydni Alloh taolo nom, ya'ni ismlari bilan aytgan Zayd. 3-ta harfga 10-ta hasanat olamiz biz. Zayd desa agar Qur'onda. Subhanalloh. Alloh alam. Xo'sh, ana endi sizlarga bir varaq berdik. Ko'pchiligingizda bo'lsa kerak. Ana shu Abu Bakrning qo'llarida nechta sahobiy islomga kirgan? Birinchilardan 5 ta. Umuman olganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Imom Termiziy rivoyat qilgan hadisda bir kun chiqib minbarga 10 ta sahobiyning nomlarini nomba-nom olib, ana shular jannatda degan. Abu Bakr jannatda, Umar jannatda, Usmon jannatda, Ali jannatda deb 10 ta sahobiyni nomgir qilgan. Ana shu 10 ta sahobiyni siz u bizlar bilishimiz kerak. Bu eng kamida. U 1000 ta, 100 ta sahobiy emas, 10 tasini kamida bilishimiz kerak. Men musulmonman deydigan inson kamida shuni yodlab olsa yaxshi inshaalloh. Da'vatlarda, nimalarda kerak bo'ladi. Shuning uchun uyiga vazifa berdik. Kelasi dars so'raymiz. Javob berganlarga bir ozgina tuhfamiz ham bor inshaalloh.
Bizler tövbesiz cevap vermemiz mi? Şimdi mi? Hoş, ana şu uyga vazifa. Hoş, lekin beş tezeleri Abu Bakr radiyallahu anh'ın kul asılları da iman keltirgenler, İslam kabul kıyanlar. Birincileri Sa'd ibn Abi Waqqas, o kişi yaş, 16 yaşta bir gün öyle şapaydı. Uthman ibn Affan, Osman radiyallahu anh'ın. Üçüncisi Zubayr ibn Avvam, törtüncisi Abdurrahman ibn Avf, beşincisi Talha ibn Ubaydullah at-Tamimiler. Ana şu beşte sahabi, qaran cennetiligini hayotida eshitib o'tgan sahobiylarning ajrlari hammasi Abu Bakrga ketadi. Nima qilgan bo'lsalar, hammasi Abu Bakrga ketaveradi. Chunki o'sha kishi sabab bo'lgan beshovlariga. Darajasini qarang, qancha harakat qilmasin, Babir Abu Bakrga yeta olmaydilar. Subhanalloh. Abu Bakr radhiyallohu anhu haqida boshqa biron dars o'tsak ham arziydi. U kishi darajalari juda ham katta islomda. Xo'sh, endi darsga kelamiz. Bizlar eslaringizda bo'lsa, maxfiy da'vat haqida gapirgan edik. Xos da'vatning dastlabki 3 yili. Rasul sallallohu alayhi vasallam o'sha endi buni maxfiy deysa ham unchalik to'g'ri bo'lmasa kerak, lekin xos deyiladi. Masalan, maxfiy desa agar faqat ana shu bir guruh boshqa hech kimga emas degan mazmun kelib chiqishi mumkin. Shuning uchun xos degan. O'sha o'zlari bilgan, tanigan, ya'ni inkor qilmasligini oldindan sezgan, ya'ni bo'ladi-ku yaxshi insonlar. O'shanaqa insonlarga borib, yo ular kelib kelganda ular da'vat qilganlar Rasul sollallohu alayhi vasallam. Ana shu xos da'vat bo'lgan. Yana bundan shuni o'rganamizki, buni aytgan edikki, agar da'vat qilishda bizga qattiqlik, ozor, tazyiq yo ba'zi davlatlarda qanaqadir quvg'inlar, qamashlar bo'layotgan bo'lsa agar, bizning islomimiz shuni o'rgatadi. Maxfiy, xos, yashirincha da'vat qilish mumkin. O'zini fido qilib, o'zini jonini, ya'ni nima qilish shart emas da'vat uchun. Ölsem ham ölüp ketemem, bana davetini olinglar deyilmeydi. Hikmet bilan işitiladi. Ama hikmet deyip gulub ketilmeydi. Bazı insanlar hikmet tutuyapmiz, hikmetli bir iş gerek deyip davet kolub ketken, cehalat, fısk, fucur, zina, fahş böyletken joyda hikmet bilan kılışımız gerek deyip yani farz bögönlerseni inkar kılışadı. Bunu balans bir iş gerek, ihtiyat bir iş gerek bunga. Yani şunlarla böyle yaptı ya inşallah. Xo'sh, o'sha payt namoz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga, sahobalarga farz bo'lganmidi, yo'qmidi? 3 yil o'sha 3 yil maxfiy xos da'vatda. Ulamolar o'rtalarida ixtilof bo'lishgan, lekin kuchli qavl vallohu alam farz bo'lmagan dedilar, chunki Isro va Miroj kechasida Alloh taolo farz qilgan 5 mahalni. Ungacha farz bo'lmagan u, lekin sahobalar o'qishgan. Bazı ulamalar açıkkanki hatta tahaccüdler farz bölgen. Tahaccüdde mesela. Yo şam namazları farz bölgen. Xullas ihtilaflar boreken. Wallahu a'lam. Ana indi uşa mahfi davat bölgen payt deyem. Kureyş ahli müşrikler undan holi bölmegen. İşitgen, bilgen. Abu Cahil, Abu Lahab hamaları bilgen. Uşa paytda Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ularının dinlerine teginmegenleri ve olihalari haqida biron so'z aytmaganlari uchun Quraysh islom da'vatiga ortiqcha e'tibor bermadi. Ya'ni 3 yil tazyiq bo'lmadi. Chunki u ochiqdan ochiq da'vat qilganlari yo'q. Mishmishlar yurar edi. Ha, Muhammad shunaqa bir qanaqadir yangi dinni gapirayotgan ekan, lekin aniq ochiq chiqib mana shu kelinglar degan gap yo'q edi. Shuning uchun 3 yil juda ham bir uni ham hikmati bor birodarlashish. Qalblar bir-birlariga muhabbatlashish, bir-birini bilish, tanish, Alloh taolo bir hikmatlaridan edi. Shu narsa bo'ldi. 3 yil mobaynida bir necha yuz kishi islomni qabul qildi. Bir necha yuz kishi. Endi ikkinchi bosqich, oshkora da'vat. Oshkora da'vat qanday bo'lgan? Da'vatni oshkor qilish haqidagi birinchi ilohiy amr 3 yil davom etgan da'vatning yashirin bosqichi mobaynida birodarlik va hamjihatlik asosiga barpo bo'lgan risolatni yetkazish va uni mustahkamlash yukini ko'tara oladigan bir jamoat vujudga keldi. Qarang, o'shani yukni ko'tara oladigan bir jamoat vujudga keldi 3 yil ichida. Shundan so'ng Alloh taolo vahiy nozil qilib, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga da'vatni oshkor etishni buyurdi. Alloh taolo Shu'aro surasining 214-oyatida shunday dedi: va anzir ashiratakal aqrabin.
وأنذر عشيرتك الأقربين و يقن قرندش أروغلارينجزن Allah'ın azabından agahlantirin degen ayet farz buldu. Şimdi davet farz buldu. Aşkara kılış için. Hoş. Yukarıdaki ayet nazil bölgeneden keyin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Banu Haşim'ni töplediler. Rivayetlerde kegen ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem uylariga ziyafat kılgenler, ziyafat bergenler. Ve şey Ali radiyallahu anhu bileslere o kişi bilen birge katta bögen. Çünkü amakileri Abu Talib juda ham mashaqqatda, qiyinchilikda katta qilganlar, o'sha farzandlarini qashshoq bo'lganlar. Obro'li, lekin juda ham bir qashshoq. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam boshqa amakilari bilan Abbos amakilari bilan kelishganlar u, siz bitta farzandini oling, men bittasini olay, katta qilay deganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Ali radhiyallohu anhu olganlar, Abbos amakilari Ja'far ibn Abu Talibni olganlar, katta qilganlar. Shunda Ali bilan ikovlari bir juda ham go'zal taom tayyorlaganlar, lekin ozgina bo'lgan. Roviy deyaptilarki, qo'y go'shtining faqat bir qo'li bo'lgan. Bittagina qo'li bilan 45 kishi o'sha avlodlari Banu Hoshim eng yaqin qarindoshlarini chaqirgan. Uylariga ziyofat beryaptilar. Ziyofat bergan paytda Abu Lahab ham kelgan, amakilari. Abu Lahab bir narsani sezgan. Hozir shu bir narsa bo'ladi. Bu Muhammad bekorga chaqirmadi bizlarni deb. Shu endi taomni yeb bo'lgandan keyin Abu Lahab turgan u chiqib ketgan. Mana ishim bor, borishim kerak deb chiqib ketgan. O'sha yerdagi aura deymizmi? O'sha muhit buzildi endi. Eng bitta katta amakilari chiqib ketdi. O'sha yerdagi bo'ynagi hamma tayyor bo'lgan muhit buzilgani uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam gapirmaganlar. Shu vaziyatni inobatga olib, sharoitdan kelib chiqib, o'sha payt gapirmaganlar. Shunday hammalar chiqib ketgan. Eh, ziyofat ketdi demagan bizga o'xshab. Qarang, yaxshi bo'ldi, ketdi, alhamdulillah, mayli. Lekin bu hikmatlaridan bu yana. Bilish kerak, bizlarga bu o'rnak, ibratki, da'vat qilishni bilish kerak. O'sha endi bu urfga ham bog'liqda. Hozir hay Abu Lahab chiqib ketdi, nima farqi bor deysiz mumkin. Bizning urfda ham shunaqa eng katta insonlarni chaqirsangiz, hurmatli hojibolarni chaqirsangiz, bir maslahat qilmoqchisiz. Ha? Shular turib ketsa agar 4 ta 5 ta bu shu jiyanlar, amakilar turib maslahat qilish bo'lmaydi-yu. Ya qanday ular chiqib ketdi deysiz. Ularda ham shunaqa narsa bo'lgan. Kattalardan biri chiqib ketdimi? Bo'ldi. Ikkinchi rivoyatda Abu Lahab gapirgan. Boshqa rivoyatlar ham bor ekan. Aytganki, agar ey Muhammad, sen da'vatni yana shu qanaqadir Qur'onni, Islomni shuni haqida gapirmoqchi bo'lsang, gapirmay qo'ya qolgin. Buni tiyish kerak deb o'sha nimalarga, qarindoshlarga, buni o'zimiz tiyishimiz kerak deb chiqib ketgan. Shunaqa bir jaholat qalbida bir maraz bo'lgan, na'uzubillah. Lekin amakilari bo'lgan. Xo'sh. Yana bir muddatdan so'ng, bir payt o'tib, Alloh bilguvchiroq Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yana chaqirganlar. Yana ziyofat, yana o'sha nima? O'sha yerda Ali radhiyallohu anhu aytadilarki, ozgina nimamiz bor edi, taomimiz juda ham oz edi. Bir tavoq deymizmi endi? Lagan, bir tavoqqa o'xshagan narsamiz bor edi. Yana qaytib kelishdi o'sha 40-50 kishi kelishdi. Endi o'sha taomdan Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam boshida o'zlari yegan ozgina baraka Alloh taoloning barakasi uchun so'ragan u. O'sha taomdan deyaptilar, o'sha 50 kishi go'yoki o'sha bir tavoqni o'zi yegandek bo'ldi va yana qolib ketdi deyaptilar. Bu birinchi mo'jizalari bo'lgan o'sha paytda. Ali radhiyallohu anhu aytganlar bu gapni. Ana shuncha kishi yedi, yana qolib ketdi. To'ydik degan. Xo'sh, ana endi yeb bo'lganlaridan keyin hamma shu yerda tugatmasdan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam birdan turganlar, boshlaganlar. Xutbatul haja bilan bizlar boshlaymiz. Innal hamdalillah nahmaduhu va nasta'inuhu va nastaghfiruh va na'udhu billahi min shururi anfusina va min sayyiati a'malina deb ila oxirihi. Ana shu xutbatul haja bilan boshlaganlar. Endi buni mazmuni. Barcha hamdlar Allohga bo'lsin. Unga hamdlar aytaman. Undan madad tilayman. Unga iymon keltirib, unga tavakkul qilaman. Guvohlik beramanki, Allohdan o'zga iloh yo'q. U yolg'iz va sheriksizdir. So'ng so'zlarida shunday davom etdilar. Yo'li boshchi o'z ahliga yolg'on gapirmaydi. Undan o'zga barhaq iloh yo'q. Undan o'zga barhaq iloh yo'q bo'lgan Allohga qasamki, men sizlarga xos
odamlarga esa umumiy suratda Allohning payg'ambariman. Allohga qasamki, uxlaganingiz kabi jon taslim qilasizlar. Uyg'onganingiz kabi albatta qayta tirilasizlar va qilgan amallaringizga qarab hisobga tortilasizlar. Albatta uning natijasi abadiy jannat yoki abadiy do'zax bo'ladi deb boshladilar. Hamma avlodlari o'sha eshitib turibdi. Endi Abu Tolib amakilarining eng kattasi, hurmatlisi shunday dedi. Sizga yordam berishni istaymiz. Sizning nasihatingizni iqbol qildik, ya'ni qabul qildik. Sizning so'zlaringiz haqq rost. Mana otangizning urug'i yig'ilgan, men ham ularning biriman. Faqat men ular ichida siz yaxshi ko'rgan narsaga eng shoshiluvchirog'iman. Siz o'zingizga buyurilgan ishni davom ettiravering. Allohga qasamki, hamisha sizni himoya qilib, yoningizni olib turaman. Faqat nafsim Abdul Muttolib dinidan ajralishni istamaydi. Subhanalloh. Ko'pchilik yoshi qari, ya'ni qariyalar, shu o'sha urfiga, odatiga singib ketgan insonlarga ana shu islom haqida gapirsangiz, shuncha yildan qilib kelayotgan dinimni, yo'limni, o'sha nima deydi, urfimni tashlab qanday qilib senikiga o'taman? Ya'ni o'tam u yerda. Abdul Muttolib gigant, o'sha Qurayshning eng katta zabardast Qurayshiylar avtoritet. Qarang, uni otamni hozir agar men dinidan chiqib ketsam agar, bu men nafsim hazm qila olmaydi bu narsani. Senga jonimni ham beraman, lekin sendan ustunroq turadigan otam bor. Abdul Muttolibning dinini tark qila olmayman, deyapti amakilari. Nauzubillah. Qarang, haqligini bilgan ko'pchilik. Abu Lahab shunday turdi-yu, Allohga qasamki, bu yaxshilik keltirmaydi dedi. Mana sening gaplaring yaxshilik keltirmaydi. Boshqalar tutmasdan turib, sizlar uning qo'lidan tutib, to'xtatib qoling. Ya'ni chunki bu or, nomus. Agar hozir bu yerdan chiqib ketsa-yu, boshqa qavmlar, boshqa qabilalar buni ushlab olsa, ya'ni bu yo'lidan chiqarsa, bu bizga nomus bo'ladi, sharmandalik. O'sha payt arablarning qabilasida buni tarixini bilish kerak ekan. Chunki hozir bu gaplar bizga unchalik nimasi yo'q. Lekin o'sha payt o'sha qabilalardan, masalan, deylik Hoshim, Abdulmanof, shu qabilalar bo'lgan. Lekin hammasi Quraysh. Katta bobolari Qurayshga yetib boradi. Nomlari yollagan bo'lsalaringiz bilasizlar-a. Lekin keyinchalik o'sha bobolarning farzandlari bo'linib-bo'linib qabilalarga bo'linib ketgan. Ana endi bir gunoh qilsa agar bir qabila, o'sha qabilaning ichidagi kattalari hal qilish kerak. Boshqa qabila uning farzandlarini qatl qilish yoki qamashga haqqi yo'q. Mumkin emas bo'lgan bu narsa. Or, nomus bo'lgan bu. Shuning uchun deyaptiki, bu o'zimiz hal qilib olaylik. Boshqalar ushlamasin. Bu nomus bo'ladi bizga, sharmandalik bo'ladi. Abu Tolib deyaptiki, Allohga qasamki, to'tirik ekanmiz, uni himoya qilamiz. Yani ikkita amakilari, ikkovlari ikkita tarafdan. Qarang, nima uchun yana Abdul Muttolibning ikkita ayoli bo'lgan? Ayollari ko'p bo'lgan u. Bittasi Abu Lahabning onasi alohida, boshqa onadan Abdul Muttolib bilan Abdulloh payg'ambar sollallohu alayhi vasallam otalari bir onadan. Ya'ni amakilari, tug'ishgan yaqin amakilari. Abu Lahab u onadan. Go'yonki shu yana nima bo'lganda boshidan ularda. Abu Tolib shunday dedi. Bu Ibn Asir kitoblarida kelgan ekan. Ushbu da'vatni ko'pchilik jiddiy qabul qilishmadi. O'sha yerdagi ammalar, xolalar, hamma o'sha nimalar bu da'vatni o'sha paytda jiddiy qabul qilishmadi. Lekin Abu Tolib tan oldiki, biz sizga yordam beramiz. Qilavering ishingizni, yordam beramiz. Illo shu otamni dinini men o'sha yerda tiraman. O'sha yerda tiraman. Ana endi bu yerdan ulamolar juda ham ko'p narsa olganlar. Sizu bizga kerakli narsalar. Xo'sh, bu bir taktika, strategiya. Islom qanday da'vat qilish kerak? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning yo'llari shu. Birinchidan, bizlar islomni bilganimizdan keyin, alhamdulillah ko'pchiligimiz islom oilasida qabul bo'lgan, ya'ni tavallud topgan biz musulmon oilasida, ammo shunaqa bir diyorda katta bo'lganki, faqat nomimiz, ko'pchiligimizni nomimiz qolib ketgan. Yo'q, bir tarixdan biron narsani bilamiz, chalanim qola shunaqa bir afsus. Nima bo'lgan taqdirda ham sof islomni bilgan paytimizda, Qur'on sunnat nimaga buyuryapti, islomni bilgan paytimizdan keyin birinchi navbatda
Alloh amr qilgandek yaqinlarimizdan boshlashimiz kerak ekan. O'zimizni isloq qildik, harakat qilyapmiz, namoz o'qiyapmiz, endi yaqinlarimizdan. Ota-ona, o'g'illarimiz bo'lsa o'g'illarimiz, qizlarimiz, farzandlarimiz, qarindoshlarimiz. Ularning yana taktikalari bor. Mana qarang, Rasul sollallohu alayhi vasallam ziyofat beryaptilar. Sizlar ham, bizlar ham shunday qilishimiz kerak. Uyga bo'lsin, pul yuborib bo'lsin, halol joylarda, masjidlarda, restoranlarda bo'lsin, farqi yo'q, ziyofat bering. Qalbini ovlang. Pul bering. Qanaqadir tuhfalar yuboring. Xohlagan narsani qiling, o'sha qalbi avval moyil bo'lsin sizga. Qalbini ovlangda, ya'ni qarmoq tashlab ovlab olsangiz, keyinchalik u narsalar kiradi. Siz uzoqda bo'lsangiz, na bir biron narsa yuborasiz, na bir ziyofat qilasiz, na bir telefon qilasiz, endi uzoqdagilarga-da. Ancha yillar bo'lib ketgan, mashg'ul dunyo bilan band, u yerda otasi, onasi, amakilari hech kim bilan telefon ham qilmagan, chaqirmagan, hech narsa qilmagan. Birdan islomni bilib olib, ana endi o'zi qilishimiz kerak deb telefon qilishi bu g'alati bo'ladi. Bu sekin-sekin tuhfalar bilan, hadiyalar bilan shunaqa qilinadi, deyaptilar. Xo'sh. Ana endi yana bitta narsa bor ekanki, ularning yoshlariga qarab, ilmiy saviyalariga qarab da'vat qilish kerak ekan. Qarang, endi biz yosh masalan, o'zimizni bobomizga, amakilarimizga, otamizga islomni da'vat qilish yoki tushuntirish uchun juda ham ehtiyot bo'lish kerak. Tushunyapsizmi? Ba'zi yoshlarni hatto men bir masjidda nima qilyapti, savol so'rayapti. Deyaptiki, aka, men onam namoz o'qimaydilar, hijob o'ramaydilar. Shu u kishining gaplariga quloq solmasligim kerakmi? Ya'ni u kishi chunki, ya'ni shunaqa darajada ketyaptiki, kofir deb hisoblaymiz-ku, deyapti onasini. Kofir deb hisoblaymiz, uning gaplarini inkor qilishim kerakmi, deyapti. Subhanalloh, shu darajada. Ha, nima qildi, nima bo'ldi desam, men onamga aytdim. Bu o'zi bir hafta bo'lgan namoz o'qiganiga. Bir haftadan ko'rinyapti masjidga. Borib onamga hijob kiying desam, hijobing, pijobingni yo'qotmanga deb shunaqa otib tashladilar, deyapti. Nima qilay endi, men inkor qilaymi onamni, deyapti. Subhanalloh, bunaqa bo'lmaydi. Allohning rasuli bo'lib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Buni qarang, o'zi siyratda keltiradilar. Abbos amakilari bilasizmi, necha yildan keyin qabul qilgan islomni? Necha yillardan keyin? Makka davri 13 yil. 13 yilda amakilari qabul qilmagan. Unga qo'shib Madina davrida u yarimlarida kelib, taqriban 20 yilga yaqin amakilari islom qabul qilgan. Allohning rasulining amakilari. Endi siz biz kim? Siz biz masalan bir haftada, ikki haftada o'sha otamiz, onamiz islomni qabul qilib, hijobda, niqobda bo'lishini xohlaymiz. Bu g'alati, bu bo'lmaydi bunday narsa. Sekinlik bilan va uning ilmiy saviyasini bilib, o'sha ba'zilar o'tiradi, juda qattiq vahiylardan, g'ayb ilmlardan keltiradi, u odam ateist. U 30 yil, 40 yil ateist bo'lib kelgan. U birdan jannatdan uni sekinlik bilan, ya'ni hurlar haqida gapiradi ba'zi payt. Nima degani? U unga tushunmaydi bu narsa. Qanaqa hur? Menga fakt keltir dedi. Nima hur? Nima degani u? Shuning uchun sekinlik bilan o'zi aqliga moslashtirib, yana bir nasihat berganlar bizga ham, sizlarga ham. Ana shu narsalarni qilmagan bo'lsak, shu bugundan boshlab qilaylik, deyaptilar. Bu da'vatlar, bu darslar ha yaxshi emas. Shu chiqiblar, ana shu kechqurun bo'ladimi, ertalab bo'ladimi, telefon, sovg'a, shu narsani o'ylash kerak. Qani ularga biron narsa qilaylik, yuboraylik. Buning ta'sirini keyin inshaalloh ko'ramiz. Odamlarni Alloh yo'liga chaqirayotgan Muhammad sallallohu alayhi va sallam Abu Tolibning u kishini himoya qilish haqidagi so'zlarini eshitganlaridan so'ng qalblari taskin topib, shu sabab butun boshli Qurayshni da'vat qilish fikri u zot sallallohu alayhi va sallamga kelgan edi. Yana bu yerda bitta nuqta bor. Qarang, bu yerda aytayaptilarki, Abu Tolibning amakilarining u kishini himoya qilish haqidagi so'zlarini eshitganlaridan so'ng qalblari taskin topib, keyin da'vatga chiqishni xohladilar. Ana shu yerda siz bizga, umuman musulmonlarga bir nuqta borki, da'vat qilish uchun siz bizga yordam kerak. Bizni tilda aytganda ruschada tanka deydi-yu. Orqangiz bo'lish kerak, poddershka bo'lish kerak. Poddershka o'sha orqa yo'q, nima deydi, o'sha
Krisha. Ja Rusça bo'lib ketyapti. O'zbekchasi yo'qmi? Himoyalovchilar yo o'shani tom bo'lsa agar, xullas o'shalar, tushundingiz? Ana shunaqalar bo'lsa agar keyin da'vat qilish kerak. Tushunyapsizmi? Ya'ni da'vat qilmoqchiman, deyapsizmi? Tashqariga chiqyapsizmi? Shu narsa bo'lishi kerak. To'g'ri, birinchi navbatda Alloh subhanahu taolo. Bunga hech qanaqa shak shubha yo'q. Alloh, lekin Allohning rasuli bizga strategiya, sunnat qanday? Ana shuni deyaptilarki, Abu Tolib bor edilaru, qalblari shu gapni eshitdilaru, taskin topib, keyin chiqib ketdilar jamoatga. Shu bizga shunaqa bo'lishi kerak. Shunaqa narsa yo'q bo'lsa agar, ya'ni shunaqa davlatlar, diyorlarda bor. Unaqa agar shunaqa insoningiz bo'lmasa agar, ketdi deysiz. Siz ketdi. Tamom. Hech kim ko'rmadi, yo'qolib qoladi u inson birdaniga. Alloh saqlasin. Shunaqa bo'lmasa agar ehtiyot bo'lish kerak deyaptilar ulamolar. Yana bu dunyoning qoidalaridan shu. Sabablarni qilish kerak. Agar sabab bo'lmasdan tavakkal qilishga, ya'ni sababni qilmasdan tavakkal qilgan inson go'yoki bir noto'g'ri ish qilgan bo'ladi. Bir kun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldilariga bir sahobiy keladilar va aytadilarki, "Men tuyamni ko'chaga shunday qoldirdim-u, Allohga tavakkal qilib keldim. Shu ishim to'g'rimi?" dedilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, "Yo'q," dedilar. "Tuyangni avval bog'lagin, keyin Allohga tavakkal qilgin. Sababni qilgin avval, keyin Allohga tavakkal qilgin." Bu bunaqa tavakkal degani ahmoqona bir shunday bir emas bu. Fikr Alloh taolo aql bergan bizga. Mashinani ham shunaqa tuyani o'rniga qo'ying. Qoflaysiz, keyin Allohga tavakkal qilib ketasiz. Eshiklarni ochib, oynalarni ochib, "Mani iymonim, mashalloh, tavakkal" deb chiqib ketish ahmoqlik bo'ladi bu. Mumkin emas. Dinni qoidalari bor. Xo'sh. Ana endi İmam Buxoriy qilgan rivoyat, sahih rivoyat, ko'pchiligingiz bilasizlar, eshitgansizlar alhamdulillah. Bir kun payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Safo tog'iga ko'tarilganlar. Safo va Marvani ko'rganlarsizlar, Safo va Marva. Hozirda u tog' emas endi go'yonki, bir pasayib qolgan bir narsaga o'xshab qoladi. Lekin o'sha payt juda ham katta bir, juda ham bahaybat tog' bo'lgan. Endi bu geologiya qoidasi ham shunaqa, insonlar shu Safo va Marva qilaversa agar 1400 yildan beri u tog'lar ham, toshlar ham yemirilib, kichayib qoladi. Kichayib qolgan hozir. O'sha toqqa chiqib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nima deganlar? Baland ovozda ya sabaha deb chaqirganlar. Bu o'sha qavmning, o'sha paytdagi urfning e'londan ham qattaroq narsa bu. Masalan, urush bo'layotgan bo'lsa, bosqinchilar bostirib kelayotgan bo'lsa agar ana shu jumlani ishlatganlar. Ya sabaha desa, bu eng dahshat e'lon. Hamma kelish kerak. Ishlarini tashlab hamma kelish kerak. O'sha toqqa chiqib shu narsani aytgan, shu jumlani aytgan. Hamma kelgan. Keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki, buni Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadis, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, "Ey Banu Fihr, ey Banu Adi, ey Banu Abdumanof, ey Banu Abdul Muttolib, ey Banu fulan" deya Quraysh urug'larini chaqira boshladilar. Bu Abdulloh ibn Abbos rivoyat qilyaptilar. Barcha o'sha Qurayshning urug'lari hammasini chaqiryaptilar. Yana bir narsa shuki, bo'yni uylarida kimlarni chaqirdilar? Kim o'shalar? Qaysi qabila? Banu Hashim. Bittagina qabilalar, o'sha o'zlarining qabilalari Banu Hashim, jazakalloh xayr. Ana shu kishini, ana shu qabilani chaqirdilar. Endi Safo tog'iga chiqqanda barcha Quraysh, o'sha nima qabilalar bor, hammasini nombanom chaqirganlar. Hammalari kelgan. Qam yig'ilib keldi. Kela olmaganlar nima gapligini bilish uchun odam jo'natdi. Hatto Abu Lahab o'sha Quraysh bilan birga keldi. Barcha yig'ilgach payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam turdilar va aytdilarki, "Agar men sizlarga shu tog'ning etagidagi vodiyda otliqlar ustingizga bostirib kelmoqchi bo'lib turibdi desam, menga ishonar edingizmi?" Ya'ni hozir bosqinchilar bosib kelyapti, urush bo'ladi desam, menga ishonasizlarmi deyaptilar. Barchalari albatta degan. Ajal, bala, albatta. Siz amin, sodiq. Sodiqul amin. Sizga siz
paytingizda biron marta yolg'on gap eshitmaganmiz, albatta ishonardik degan. Endi buni hozir yana sharhlash kerak. Bu nima degani aslida? Masalan, men sizlarga hozir bosqinchilar bostirib kelyapti desam, meni gapimni tagini tekshirmasdan, ya'ni haqiqatmi bu gap, bir tekshiraylikki demasdan, biron kishi yana chiqib qarasin, bu haqmi demasdan, shu bitta mening so'zimni olib ishga tushib ketasizlarmi hozir? Ya'ni jangga, urushga tayyorlanasizlarmi degani bu. Bu katta narsa. Har kimni ham bunaqa qilmagan, ishonmagan. Urushni boshlash uchun o'sha payt bir nechta insonlar borgan. Ya'ni sizlar tushunyapsizmi? Razvedka, u bu urushni boshlash uchun, shuncha lashkarni tayyorlash uchun bittagina insonga bovar qilish, ishonish qiyin. Lekin bular ishonamiz deyapti. Bo'ldi, albatta. Siz biron marta yolg'on gapirmaganmisiz? Shundan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam eng vozih deydi, ya'ni eng ochiq, oydin gaplar bilan gapirgan. Hech qanaqa bir gapni tagini aylantirib, u yoqdan bu yoqdan emas. Ochiq, oydin qarang. Men sizlar uchun qattiq azob oldidan ogohlantiruvchiman. Men bilan sizlarning misolimiz dushmanning bostirib kelayotganini ko'rib, balandlikka ko'tarilgan va dushman undan oldinroq yetib borishdan qo'rqib, qavmiga qarab qichqira boshlagan bir kishining misoliga o'xshaydi, dedilar. Qarang, qanchalik farqini bilyapsizlarmi men? Ya'ni dushman bilan hozir urushishga kelyapsizlar, men shuni ko'rib turib, sizga baqiryapman-ku, shu bilan tengman, deyaptilar. So'ng ularni haqqa chorladilar. Allohning azobidan ogohlantirdilar. Umumiy va xususiy ravishda da'vat etdilar. Ey Quraysh jamoasi, o'z joningizni Allohdan sotib olingiz. O'zingizni do'zaxdan qutqaringiz. Zero men Alloh tomonidan sizlarga kelguvchi biron zarar yoki foydani daf qilishga ega emasman. Men Alloh tarafidan kelguvchi biron narsada sizlarga asqota olmayman. Ey Banu Kab ibn Luay, o'zingizni do'zaxdan qutqaringiz. Men sizlarga biron foyda ham, ziyon ham yetkazishga qodir emasman. Ey Banu Murra ibn Kab, o'zingizni do'zaxdan qutqaringiz. Ey Banu Qusay jamoasi, o'zingizni do'zaxdan qutqaringiz. Men sizlarga biron foyda ham, ziyon ham yetkazishga qodir emasman. Ey Banu Abdumanof, o'zingizni do'zaxdan qutqaringiz. Zero men Alloh tomonidan sizlarga kelguvchi biron zarar yoki foydani daf qilishga ega emasman. Men Alloh tarafidan kelguvchi biron narsada sizlarga asqota olmayman. Ey Banu Abdushams, o'zingizni do'zaxdan qutqaringiz. Ey Banu Hoshim, o'zingizni do'zaxdan qutqaringiz. Ey Banu Abdul Muttalib jamoasi, o'zingizni do'zaxdan qutqaringiz. Zero men Alloh tomonidan sizlarga kelguvchi biron zarar yoki foydani daf qilishga ega emasman. Men Alloh tarafidan kelguvchi biron narsada sizlarga asqota olmayman. Mol davlatimdan istaganingizcha so'rang, ammo sizlarga Alloh tomonidan kelguvchi biron narsani to'sishga qodir emasman. Ey Abbos ibn Abdul Muttalib, men sizga Alloh tarafidan keluvchi biron narsada asqota olmayman, bu amakilari. Endi katta narsadan kichiklarga keldilar. Banu Hoshim, Abdul Muttalib, Abbos amakilariga. Ey Rasulullohning ammasi Sofiya binti Abdul Muttalib, men sizga Alloh tarafidan kelguvchi biron narsada asqota olmayman. Ey Alloh payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi va sallamning qizi Fatima, mol davlatimdan istaganingcha so'ra, biroq men senga biron foyda ham, ziyon ham yetkazishga qodir emasman. Men senga Alloh tarafidan kelguvchi biron narsada asqota olmayman, dedilar. Ushbu ogohlantiruv tamomiga yetgach, Abu Lahab Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga qarab bir hovuch tuproqni oldida sochib yubordi. Tabballaka ya Muhammad ali hadha da'watuna, dedi. Mazmuni shuki, ey Muhammad, qurib ketgur, ya'ni qo'ling qurib ketgur, seni bizni shuning uchun to'pladingmi? Qarang. Tabballaka ya Muhammad ali hadha da'watuna, shuning uchun bizni chaqirdingmi? Qo'ling qurib ketgur, dedi. O'sha endi o'sha arablarning urfiga shu tuproqni sochib olish past sanash. Sening gaping, sening Qur'oning, mana bu da'vating mana shu tuproqqa ham to'g'ri, ya'ni teng kelmaydigan past narsa bu. Fu, deydi-yu bizda. Mensimash. Shu mensimay shunaqa narsa qildi. Ulamolar aytishadiki, oshkora da'vatning ichida birinchi bo'lib Abu Lahab inkor qilgan. Birinchi bo'lib hech kim o'sha paytgacha inkor qilmagan.
qattiq gap gapirmagan. Birinchisi Abu Lahab. Qarang. Yani bu gapda yana tagiga gaplar bor. Bizni shuning uchun to'pladingmi degani, bo'yniga ya sabaha degan xabar edi-yu. Barcha narsani tashlab kelish kerak u xabarni eshitgandan keyin. Meni biznesimdan, meni tijoratimdan, dunyoyu molu mulkimni shunday tashlab kelib seni qanaqadir ertaklaringu, qanaqadir Qur'oningni eshitish uchun meni chaqirdingmi deyapti. Xuddi hozirgi kibrliklar, ya'ni badavlat insonlarning o'rtasida ba'zi paytda bo'lib turadi. Gapirib qolamiz jamoatlarda shu Abu Lahabning qiliqlarini qilishadi. Agar eshitgan bo'lsalaringiz yo shu narsadan o'tgan bo'lsalaringizlar esimga shu sirat kelib ketadiki, subhanalloh, Abu Lahabning qiliqlarini qilishadi. Endi bu voqealar ko'p bo'lgan bizda, bir kun shunaqa bir voqea bo'ldi. Bizni xosatan chaqirib, da'vat qilish uchun chaqirgan edilar bir xonadonga. Borgan edik. Albatta bizning yoshimiz ham oyoqqa uradigan narsa ko'pchilik, shu bir katta yoshlarning o'rtasida o'tsa agar yoshimizga qarab katta nima bo'ladi-da endi. Bizlar islom haqida, ularning masalan kufru bid'atu haqida gapirganimiz yo'q. Oddiy islom haqida gapirishni boshladik. Bir kishi turib xuddi shu gapni aytdi. Falonchi aytayaptiki, o'sha xonadonning egasiga mani deyapti. Shuning uchun chaqirdingmi? Shuni kelib gapirishi uchun mana shu shuning uchun chaqirdingmi deyapti. Turib gapiryapti. Bu tirrancha bu kelib bu yerga bizga nima qanaqadir gaplarni gapiryapti deb shuni gapirdi subhanalloh. Yomon bo'lib ketar ekan. Odam har kim ham ko'tarmaydi bu gapni. Subhanalloh. Ba'zi insonlar hurmat qilar ekan, ba'zi insonlarni qarang, shunaqa gapni gapirdi, yer yutsimi kirib ketay. Subhanalloh dedim. Shu gap esimga kelib ketdi. Oxiri yaxshilik bilan tugaldi alhamdulillah. Lekin bir shu nima bo'ldi? U yerdagi insonlar ham turdi, qattiq gapirdi o'shiga, o'sha chiqib ketdi. Ya'ni biznesmen ekan, faloncha pistoncha ekan, o'sha juda katta inson ekan. Alhamdulillah, ya'ni shunaqa bo'ldi, shu gap esimga kelib ketdi. Ular o'sha endi biznesmen, ana qarang Abu Lahab, mana shuncha pullarimni tashlab shu qanaqadir tarixlarni, ertaklarni eshitish uchun chaqirding mana deyapti. Bu yerda ham shunaqa gaplar bor-ku. Masjidga keling, darsni eshiting, jamoatga qatnashing desangiz agar vaqt yo'q deydi. Bu yerda deydi, time is money deydi. Vaqt pul, vaqt pul. Subhanalloh. Qarang. Ya'ni Alloh Robbul olamin uni yaratgan ekan. Ko'z, quvvat, shuncha narsa bergan ekan u, uning Allohga nisbatan vaqti yo'q ekan. Qarang. Qanchalik zalolat, qanchalik adashgan inson bu. Yo oddiy bir kasetani, videoni biron linkni yuborib, mana shuni eshiting, eshitingizmi desangiz agar yaqin insonlaringiz ey yo vaqt bo'lgani yo'q deydi. O'sha vaqt bo'lgani yo'q degan insonlarni tagini tekshiring, qanaqadir lahf, bo'lmag'ur narsalarga vaqt topiladi. U Atlantic City'larga borib, kazinolarda o'ynash, qimor o'ynashga vaqt bor. Kinolarni kechasi bilan kino ko'rishga vaqt bor. Qanaqadir jurnal u gazetani varaqlashga vaqt bor. Bittagina oyat, bir varaq, biron hadis yuboring va o'qidingizmi? Yo'q, vaqt yo'q deydi subhanalloh. Go'yonki shu masalada, ya'ni Abu Lahab deyaptiki, mana shuni uchun chaqirdingmi? Abu Lahab va qiyomatgacha keladigan Abu Lahabchalarga Alloh taolo xossatan oyat nozil qildi. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabbat yada abi lahabi wa tab. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Alloh taolo xossatan o'sha joyni o'zida ana shu bo'ynagi tabballaka ya Muhammad degan edi-yu. O'sha ko'ring, ya'ni hey qurib ketgur, bizni shuning uchun chaqirdingmi degan edi-yu. O'sha jumlalar bilan Abu Lahabning qo'llari qurigay, halok bo'lgay. Aniqki, u quridi, halok bo'ldi. Mol-mulki va kasb qilib topgan narsalari unga asqotgani yo'q, deyapti. Subhanalloh, bu bir mo'jiza. Alloh taoloning mo'jizasi shu. Nima uchun deysizmi? Chunki ana shu oyatda Alloh taolo Abu Lahab bilan ayolini jahannamiy ekanligini aytib qo'yapti. Qur'onda, Qur'on qiyomatgacha Qur'onning bironta oyati o'zgarmaydi. Ana shuni eshitib,
Quraysh qavmi Abu Lahabga borib, keyinchalik Qur'onni botil ekanligini isbotlash uchun aytganki, sen agar hozir kalima qaytarib, go'yonki qo'shtirnoq ichida islomni qabul qilsang agar Muhammadning Qur'onini inkor qilgan bo'lasan. Chunki u aytayotgan ediki, Allohu aytayaptiki, u jahannamiy, qo'li qurusin, quridi uni, tamom. U va ayoli jahannamda. Bu oyatni davomida mol mulki kasb qilib topgan narsalar unga asqotgani yo'q deyapti. Shunday qilsang agar Qur'onni yolg'onga chiqargan bo'lasan, ko'pchilik dindan qaytadi. Mana Qur'on deb degan targ'ib berishgan. U shuni qilishga harakat qilgan. Rivoyatda keladi, bir necha marta shunday qilaman deb harakat qilgan, lekin Alloh taolo yo'l bermagan. Qila olmagan, shu tilida ham ayta olmagan shu gapni. Bo'lmagan shu narsa. Mo'jiza bu, alhamdulillah. Qarang, bu aytdimmi, Alloh taolo aytdimmi shu narsani, bo'ldi u jahannamiy. Ketdi o'sha bilan. Subhanalloh. Nima uchun deyaptilar olim? Nima uchun ko'pchilik inkor qiladi? Va ko'pchilik zodagonlar, o'sha hukumatda turganlar, mansabi borlar, obro'li insonlar islom haqida gapirsangiz, birinchi o'shalar inkor qilishadi. Nima deb o'ylaysizlar, nima uchun? Kibr, havo, egallab turgan lavozim, egallab turgan mansab, shundan ketadi, unisa qo'ymaydi. Mashalloh. To'g'ri. Yana bir qo'shimcha shuki, insonlar o'sha hayotiga adaptatsiya qilib ketar ekan. O'sha pul bir joydan kelyapti, moslashib kelgan, moslashib ketgan. Hamma narsa joy-joyida, bola chaqalar, mansab, ofis bor, mashina bor, imorat bor, hammasi miya-miya, alhamdulillah. Ana endi bir kishi turib, "Yo'q, siz Allohga taslim bo'lishingiz kerak" deganda, u taslim bo'lganda, ya'ni nafsini qo'yib Allohga taslim bo'lsa agar nafsi azob chekadi. U yerdagi ko'p maishat u ziyofat u bamaza narsalardan voz kechish kerak. Allohga taslim bo'lish kerak. Ishingiz harom deydi keyin. Cho'chqa harom deydi, aroq harom deydi. U aroq bilan aroq zavodi bor uni. Bank harom deydi. Shuncha pullarim bankda turibdi, qanaqasiga bu harom bo'lmaydi u? Protsent, zino, fahsh, yolg'on. Ehe, ja katta narsani so'yapsan deydi. Ja, bo'lmaydi bu deydi. Shuning uchun birdan ega kelgan narsa, bu gaping yolg'on deydi. Men bunga ishonmayman. Qalbini tagida iymon bor. Ishonadi bu. Biladi ana shu insonlar deydi, haqni haqda yuribdi deydi. Men shunaqa insonlar bilan alhamdulillah uchraganman. Millioner. Subhanalloh, endi vaqtdan nima bo'lsa ham, mavzudan chetda bo'lsa ham bir kun bir sabab bilan qamoqxonaga borgan edik, da'vat maqsadida. Bir hindistonlik bir insonni uchradik. Hindistondan kelgan, bir necha yil, 70 yil oldin Amerikaga kelgan. Milliarder bo'lib ketgan u. O'zini nimalarni turibdi, ko'rsatyapti, gaplashdik. O'sha aytayaptiki, g'alati ekan deyapti. Inson man deyapti, o'zi biznesini haqida gapirdi. Butulka sotishdan boshlaganman. Hindistonda butulka sotib, keyin bitta ozgina shunaqa bir Coca-Cola yangi chiqqan paytlari deydi. Coca-Cola sotadigan bo'ldim. Keyinchalik bir magazincham bo'ldi. Keyinchalik ozgina butkacham bo'ldi. Shunaqa qilib pul to'plab Amerikaga viza olib keldim deyapti. Shunda construction, ya'ni o'sha nima deydi? Qurilishdan boshladim dedi. Men yordamchi edim. Yordamchilikdan boshlab keyinchalik instrumentlarni to'pladim, anjomlarni to'plab, keyinchalik bir endi birdan aytay, kompaniya ochgan, kompaniyasini keyin bolalar bo'lgan, o'sha yashaydigan joyini, binosini, subhanalloh, binosini bitta xonasini sotib olgan. Keyinchalik ikkitasini, birinchi etajini, ikkinchi etajini shunaqa yaxshi bo'lib, butun boshli o'sha binoni sotib oldim dedi. Keyin ishim rivojlanib ketdi, 3ta, 4ta, 5ta eng katta otellar, Amerikadagi eng mashhur otellarning sohibi edim men deyapti. Millioner Ali Arab o'sha 70-yillar gazetni ko'rsatdi bizga. Ana shunaqa qilib o'tiribdi, qo'llari tillo hammasi. Meni qara deyapti, men qanaqa edim. Endi qamoqqa tushishning sababini so'radim. Nima uchun shuncha tepadan qamoqqa tushding? Nima bo'ldi?
aytdi ki Subhanallah deyapti. O'zi Ali ismi. Musulmon. Endi Hindistonlik musulmon. Ali ismi. Aytyaptiki shu narsani bildimki dedi. Dindor insonlarni boshidan qalbimdan bilar edim deyapti. O'shalar doim haq yo'lda ular. Chunki ular o'sha dini, Qur'onni aytgan narsa haqligini hozir tushunyapman deyapti. Nima uchun dedim? O'sha ribo haqida oyatlar bora deyapti. O'zi sekin-sekin o'ylayapti o'sha narsalarni. Ha dedim. O'sha ribo haqidagi oyatlarni men o'sha paytlar qalbim nima bilar edi shu narsa? Bilar edi. Lekin meni mansabim, mana shuncha pulim, millionlarim qo'ymadi deyapti. Hay, biron kun tavba qilib qolaman, biron kun shunaqa bir narsa bo'ladi degan maqsadda ishlayverdim deyapti. O'sha ishlagan narsalarim, pullarim meni o'sha ribolarim yutdi meni deyapti. O'sha qopqonga o'xshab qoldim menga. Ribo bilan mashg'ul bo'ldim men. Keyinchalik o'sha protsent, banklar bilan shu juda ham ribolashib ketgan ishlari o'sha ribo meni ana shu qamoqxonaga tiqdi deyapti. Nafaqat bu deyapti. Men din haqida shunaqa izlayapman. Shunaqa bir nima qalbim nima bo'layaptiki ba'zi sheyxlar o'sha payt, sheyxlar bilan Saudiyadan keladigan sheyxlar bilan o'tirib men gaplashardim deyapti. Farzandlarim haqida gapirardi. Tarbiya haqida gapirardi. Ha, biron kun tarbiya beraman. Hozir bittasi Garvardda o'qiyapti, bittasi falonjada o'qiyapti. Shunaqa bir 5 ta farzandlarim bor deyapti. Hammasini o'qitdim. Bittasi sud deyapti. Bittasi advokat, bittasi katta kompaniyani, fabrikani xo'jayini rasmlarini ko'rsatyapti hammasini men hujjat bilan. Lekin deyapti, o'sha sheyxning gapi, "Ey, bu narsa noto'g'ri, tarbiya Qur'on sunnat bilan qilish kerak" degan gapini qalbimda bilar edim, lekin inkor qildim deyapti. Nima uchun shuni yana hozir farzandlarim katta bo'lib qolgan. Shu narsani gapirsam, Qur'on sunnat desam, ular inkor qiladi. Men hech narsa qila olmayman, shu bilan ketdi deyapti. Ana o'sha farzandlarim 5 tasidan deyapti. Bittasi 7 yil bo'ldi deyapti. 7 yil o'tdi deyapti. Bitta qizim xat yubordi deyapti menga. Xat yubordi. O'zim 13 yildan beri qamoqda. 13 yil bo'ldi men qamoqda. Sochlari oqarib ketgan. Shunaqa bir ahvoli juda keksa inson. 13 yildan beri bironta farzandim kelib qamoqxonada meni biron sabisedini biseda qilgani yo'q. 7 yil oldin bitta qizim xat yubordi. Shu bilan ana shu deyapti. Farzandlarim uchun men kuygan edim. Dunyo molni shular uchun degan edim. Ana shu dunyo mol meni yutdi deyapti. Endi Alloh biladi deyapti men bu yerdan qachon chiqaman. Kriminal qilgan, juda katta kriminal qilgan ekan. O'sha alohida fayl ham turibdi o'zi bilan bitta. Qog'ozlarni qo'yadigan nima shkofcha hech kimda yo'q uni. Ana shu qamoqxonadan turib holigacha nima bor deyapti mana. Banklarga, nimalarga telefon qilaman, boshqaraman deyapti. Milliardlarimni. Lekin mani ahvolimni qara deyapti. Nima yapman, nima ichyapman? Farzandlarimni qara deyapti. Subhanalloh, bu haq, fakt. Bu haqida men bir kollejlarda essay yozgan edim. Juda ham chiroyli bo'lgan edi. Bir nimamiz, professorimiz shu haqida bir so'ragan edi. Qanday bo'ldi, nima deb qiziqqan edi. Islom haqida shu sabab qiziqib ketdi shu bir qora bir professorimiz bor edi. Shunaqa go'zal voqea bo'lgan edi, alhamdulillah. Shuni aytayapmizki, ya'ni Alloh taolo bizga yuborgan islomni vaqtimiz yo'q. Ko'pchilikda gapirsangiz agar, vaqt yo'q deydi. Boshqa narsaga vaqt topiladi, bunga vaqt yo'q, nauzubillah. Xo'sh, davom ettirib aytamiz. Ana shu ovoz Makkaning 4 tomonida aks sado berib turar ekan, Alloh taoloning Hijr surasi 94. oyatida Alloh taolo aytayaptiki, "Fasda bima tu'maru va a'rid anil mushrikin" deyapti. Mazmuni, siz o'zingizga buyurilgan ishni, ya'ni haq dinga da'vat qilishni oshkor qiling va mushriklardan yuz o'giring. Bo'ldi, endi oshkor da'vat chiqish kerak. Alloh farz qildi. Mushriklar sizga har xil tosh otishadi, har xil narsalar qiladi, ulardan yuz o'giring. Ular bilan bahs qilmang, ular bilan jang qilmang, ularga javob qaytarmang, yuz o'giring, yo'lingizda davom etting. Shundan so'ng Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Qurayshning yig'in va masjidlarida islomga ochiq oshkor da'vat qila boshladilar. Ochiq oshkor bo'ldi da'vat. Ularga Allohning kitobini tilovat qilar
va barcha payg'ambarlar o'z qavmlariga aytgan: "Ey qavmim, Allohga ibodat qilinglar, sizlar uchun undan o'zga iloh yo'qdir" degan so'zlarini aytar edilar. Ularning ko'z oldida Allohga ibodat qilardilar. Kuppa kunduzlari Ka'baning oldida oshkora namoz o'qirdilar. Xo'sh, ana endi nima bo'lgan? Da'vat juda ham ko'payib ketgan. İnsanlar kelishyapti, har taraflardan, qabilalardan, boshqa diyorlardan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ochiq oydin, hatto Makkaga ham, Makkada ham, Ka'bada ham o'zlari ochiq namoz o'qiganlar. O'sha namozlarining o'zi da'vat bo'lgan. Chunki ular bunaqa namozni, bunaqa ibodatni ko'rmagan. Ularning ibodati Ka'ba atrofida qip yalang'och bo'lib tavof qilishardi, chapak bilan shutak. Qip yalang'och, erkak ayol aralash quralash johillarning ibodati bu. Tavof qilardilar u chapak bilan shutak chalardilar. Ana shu ibodat. Subhanalloh. Qarang, bu kishining ruku sajdalari o'zi da'vat edi. Qaragan inson hayratda qolgan. Hatto Abu Bakr holiga kelamiz inshaalloh. Abu Bakr radhiyallohu anhu namozlari sabab insonlar islomni qabul qilgan. U kishining xushulari namozda turganlarda yig'laganlar. Abu Bakr albatta yig'laganlar. Xushulari sabab odamlar islomni qabul qilgan. Namozlar sabab. Keyinchalik payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shirk xurofatlari va uning to'qimalariga qarshi gapira boshladilar. Endi but sanamlar haqida ochiq oydin gap ketyapti. Bu kufr, bu mumkin emas, bu soxta. Bularning o'zi o'ziga yordam bera olmaydi. Qanday qilib sizlar sig'inasizlar? Mumkin emas deb ochiqdan ochiq gapira boshladilar. Makka qahr g'azabdan yorilib ketay degan o'sha payt. Eng endi zoldagonlarning kattalarini qarang. Mushriklar va butparastlarning zalolati haqida ochiq aytilgan so'zlarni eshitganda Makka ahli hanguman bo'lib qoldi. Go'yo ko'kda chaqmoq chaqqanday, chaqmoq chaqqanday bo'ldi. Chunki ular iymon kalimasining ma'nosi Allohdan o'zganing ilohligini inkor qilish ekanini, hatto o'zlarining molu jonlarida hech qanday ixtiyor qolmasdan butkul Alloh hukmiga tobe va taslim bo'lish degan ekanini yaxshi bilardilar. Qarshi kurash masalasida Qurayshning boshi qotdi. Dar haqiqat vaziyat boshini qotirib qo'yadigan edi. Nima qilamiz endi? Ha? Subhanalloh, nima bo'lyapti bu endi? Bu shu sochilib ketyapti davlat, ochilib ketgan. Hamma taraflama ketyapti. Ana endi haj yaqinlashib kelayotgan payt. Haj yaqinlashib kelayotgan paytda da'vatni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam har bir hojilarga, biron qabila keladi-yu, oldilariga borib tushuntirgan, gapirgan, Alloh haqida, tavhid haqida, hammasi shu nima bo'lsa la ilaha illalloh haqida gapirganlar. O'sha payt Abu Jahl, Abu Lahab, o'sha Abu Sufyon kattalari o'ylanishgan. Nima qilamiz? Qanday qilamizki Muhammad hozir haj yaqinlashib kelyapti. Bir ovozga kelib olaylik. Bir fikrga kelaylikki, insonlar kelib so'rashadi. Masalan, bizdan so'rashadi, yo'q, bizlar aytishimiz kerak. Bu Muhammad sollallohu alayhi vasallamning da'vati yolg'on. Masalan, bu nima deymiz endi buni? Jinni deymizmi, kohin deymizmi, folbin deymiz, nima deymiz? Kelishib olaylik deb nima qilgan? O'sha majlis qilgan. Majlis qilgan. Quraysh zodagonlaridan va juda mashhur kishilardan biri Valid ibn Mug'ira. Buni yozib olinglar. Valid ibn Mug'ira. O'sha kishini oldiga kelib insonlar so'rayapti. U juda ham mashhur shoir bo'lgan. Arablarning eng dolzarb shoirlaridan o'sha payt. Endi kelib o'sha avtoritet insondan so'rayaptilarki, nima deymiz Muhammad haqida? U ustida nima taxminlar bor, biron narsa fikr bormi? Deganda sizlar nima deysizlar degan u shoir. U aytganki, subhanalloh, biz uni kohin folbin deymiz. Quraysh deyaptiki, uni kohin folbin deymiz. Vali deyaptiki, yo'q, Allohga qasamki, u kohin emas. Biz kohinlarni ko'rganmiz. U kohinning zamzamalariyu va qofiyalari so'zlari emas. Ya'ni kohin bo'lsa agar bizlarda Alloh bilgi uchiroq, endi shu ayollar bo'lsa kerak, folbin bo'lsa agar qanaqadir g'ungur-g'ungur ovozlar bilan ana ko'rdim, kelyapti, eshityapman,
mana sizni ko'ryapman, mana pushtim keldi, nima keldi, shunaqa g'ingir-g'ingir ovozlari bo'lar ekanda. Men bilmayman, shunaqa bo'lar ekan. Ana shu narsasi yo'q deyapti unda. Bunaqa narsa qilmaydi Muhammad. U kohin deya olmaymiz uni. Bular deyapti qurilish, bo'lmasa majnun deymiz. Jindi, jinni deymiz. Allohga qasamki u majnun emas. Biz majnunlik nimadigini yaxshi bilamiz deyapti. Majnun inson u bunaqa gaplar majnundan chiqmaydi. U barchamiz bilamiz sog'u, salomat u. Demak, nima deymiz? Shoir deymiz deydi. Dedi. Man shoirlarning eng kattasi ichlarida. Shoirlik nimaligini men yaxshi bilaman deydi. Bu she'r emas. Muhammad qiroat qiladigan narsa Qur'on bu hech she'rga o'xshamaydi bu. Man deyapti, she'rning rajziyu hajzini juda ham yaxshi bilaman. Nazmini, uning katta-yu kichikligini juda yaxshi bilaman. Bu she'r emas, Allohga qasam deyapti. Demak, nima deymiz deyapti? Quraysh deyaptiki, sehrgar deb aytamiz. Yo'q deyapti. U sehrgar emas. Biz sehrgarlarni ham, sehrini ham ko'p ko'rganmiz. Bu sehrgarlarning kuf suflariga o'xshamayapti deydi. Ya'ni u kuf suf qilib har xil bir tugunchalar o'rmalar qilmaydi bu. Bu bunaqa deymiz. Unda nima deymiz deydi. Vali deydiki, menga bir muhlat beringlar. O'ylab ko'ray. Endi bu avtoritetdan so'rayaptilar, bu menga muhlat beringlar, o'ylab ko'rishim kerak deydi. Boshqa rivoyatlarda u Qur'onni eshitgan. Ba'zi rivoyatda kelganki, u yerdan bu yerdan qanaqadir Qur'onni eshitgan u Qur'on haqida go'zal gaplar gapirishni boshlagan. Quraysh buni sezib, bu shoirimiz Qur'on haqida bunaqa deyotgan bo'lsa agar hozir bu o'tib ketsa agar Muhammadni diniga, tamom degan. Shunda Abu Jahl deganki, to'xta, buni menga qo'yib ber. Men o'zim hal qilaman. Oldiga borib shu gaplarni gapirgan. Quraysh deyaptiki, sen Muhammadning gaplarini tan olgan ekansan, Qur'onni qabul qilgan ekansan, biz endi ahvolimiz voy bo'lib qoldi, bizni shoirimiz bunaqa gaplarni keltirgan. U deganki, yo'q. Endi u politika berdi. Abu Jahl politika bilan ish o'ynayapti unga. Agar shu gaplarni tan olsang agar, senga ovoz berilmaydi, yo'nki. Sen tepaga chiqmaysan. O'sha partiyaga chiqa olmaysan. Seni ovozing yo'qoladi. U politik deyaptiki, nima qilishim kerak? Nima? Yo'q, men bunaqa deganim yo'q. Ovozim chiqishi uchun nima qilishim kerak, deyapti. U deyaptiki, sendan bir yaxshi fikr chiqishi kerak. Uni inkor qilishing kerak. Uni masalan ona bo'yniga jin deb bunaqa narsalarni aytishing kerak deganda u bo'yniga gaplarni aytgan. Yo'q, bu bunaqa emas, jin emas, sehrgar emas. Oxirida u nima qilgan? Bir rivoyatda aytgan ekanki, o'sha Abu Jahlda aytgan ekanki bu Valid ibn Mughira, Allohga qasamki, uning so'zida halovat bor. Uning asli bir-biriga bog'langan, shoxchalari esa serhosil. Sizlar nima desangizlar ham yolg'onligi bilinib qoladi. Ya'ni sizlar hozir nima deyapsizlar u? Bu juda arabchada go'zal qilib keltirgan tarjimasi shunaqa bo'ldi. Bu uning so'zida halovat bor, gaplarida bir taskinat bor, shunaqa sukunat bor degan gaplar bilan javob bergan. Sizlar qanchalik tuhmat qilinglar, yolg'onligi bilinadi. Keyin uyiga borib o'ylanadi. Kechasi turib o'ylaydi. Qanday qilay, nima deyayu shu Muhammad sallallohu alayhi vasallamga tuhmat qilinadi. Nima qilay? Alloh taolo u javob berishidan oldin payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga vahiy qiladi. Muddassir surasining 11-26 oyatlarida Alloh taolo nozil qildi. Oyat nozil qildiki, o'sha Mughira, Valid ibn Mughira haqida. Chunki u Qur'onni eshitgach, bu ilohiy kitobga qanday tuhmat qilish to'g'risida o'yladi, reja tuzdi. Halok qilingur, qanday reja tuzdi ya? So'ngra u o'ylangan rejalariga qaradi. So'ngra Qur'ondan biron bir ayb topa olmagach, peshonasini tirishtirdi va aftini burishtirdi. So'ngra haqdan yuz o'girdi va kibr havo qildi. Bas u bu Qur'on Allohning so'zi emas, balki faqat avvalgilarning naql qilinayotgan bir sehridir. Bu faqat basharning so'zidir, dedi. Qarang, shu narsalarni bilib, bo'yniga gaplarni qarang, uning so'zida halovat bor, deyapti. Bu she'r emas, deyapti. Shuncha narsalarni bilib inkor qildi. Alloh taolo uni ham inkor qildi. Dediki, sa'uslihi saqar. Jahannam bilan bashorat berdi. Alloh taolo oyat nozil qildi shunga.
Va u aytdiki bo'yniga Abu Lahab Abu Jahlga va Quraysh qabilasiga yaqinroq keladigan gap, o'sha sizlar o'ylaydigan gaplardan yaqini sehrgar deb aytamiz. Muhammadni sehrgar deb aytamiz. Shu yerda turamiz deydi. Subhanalloh. Nima uchun sehrgar deyishdi, bilasizlarmi? Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning da'vatlarini eshitgan inson o'sha ota-onalari aka-ukalari bilan bir yashab turgan bo'lsa agar birdaniga qandaydir aloqa ajralish paydo bo'ldi. Sizlar qilayotgan narsa shirk, kufr, tavhid degan narsa kelganda go'yoki ajrilyapti. Bu Muhammad otani o'g'ildan, farzandni otadan, jamiyatdan, qabilani qabiladan shu ajralyapti bu sehr bu degan gap bilan tuhmat qilamiz dedi. Nauzubillah. Xullas Quraysh maslahatni shu bir joyga keldilar-u, ana shu sehrgar deb aytamiz deb shu xalqlarga jar sordilar. Abu Lahab o'sha haj bo'lgan paytida hajda insonlar ko'p keladi. Abu Jahl, Abu Lahablar chiqqan. Chiqib o'sha insonlar keladigan yo'lni to'sgan u aytganki, "Ey, ehtiyot bo'linglar, Muhammad degan inson dindan chiqqan bir sahobiy, shunaqa bir dindan chiqqan inson sizlarga o'zini dinini nima qiladi? Targ'ib qiladi. Lekin u sehrgar u, ehtiyot bo'linglar" degan. Hatto payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qavmlarga borib, masalan, da'vat qilayotgan paytda Abu Lahab kelgan u, shu da'vat qilib bo'lganlaridan keyin shunday kelgan u, "Bu sehrgar. Buning gapiga ishonmanglar. Men buning amakisiman" degan. Subhanalloh. Qarang qanchalik vazim bu gap, katta gap bu. "Men buning amakisi, bunga ishonmanglar. Bu majnun sehrgar xohlagan gapni gapirgan." Ba'zi paytda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni kasal degan. Bu nima deydi? Jinchalgan, kasalga uchragan deganda bir go'zal voqea bo'lgan. Bir hoji kelgan u aytganki, "Agar sizlarda shu inson kasal bo'lgan bo'lsa agar, men tabibman" degan. "Men shifo topa olaman unga" degan. "Bemalol, yordam beraman. Xolis, ya'ni xolis Alloh uchun, bemalol." Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni oldiga olib kelgan. Ya'ni o'zi kelgan. O'zi kelganu aytganki, "Menga shunaqa xabar keldi. Sen ozgina bir dardga uchragan ekansan. Shu men tabib, yordam beraman. Nima darding bor?" deganda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam, "Mana dardim yo'q" degan. "Lekin sen kel, o'tir, mana eshit" degan. Kelib o'tirgandan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam xutbatul haja bilan boshlaganlar. "Innal hamdalillah nahmaduhu va nasta'inuhu va nastag'firuh" bo'yniga mazmunlarini eshitgandan keyin u qotib qolgan bo'yniga tabib. Holi da'vat emas, bu da'vatni boshidan aytiladigan gap. To'xta to'xta degan, "Hozirgi gaplaringni yana qaytar" degan. Bunaqa gaplarni men eshitganim yo'q. Shuncha paytdan bu gaplar go'zal gaplar u. "Allohga hamd aytaman, barcha maqtovlar Allohga bo'lsin. Bizlar uning bizlar nafsimizning yomonligidan, shumligidan qaytib Allohning nimasiga tavba qilamiz." Go'zal gaplar. Nima deyapti? Keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tushuntirgan tavhidni, Allohni, o'sha tabib islomni qabul qilgan. Aslida u o'zi dardiga shifo beraman deb kelgan edi, lekin o'zini dardiga o'zi shifo topdi, subhanalloh. Shunaqa bo'lib ketgan. Uchta o'sha zodagonlardan eng kattalari bir go'zal voqea bo'lgan. Ahnas ibn Shariq, Abu Sufyon va Abu Jahl. Ular endi bu da'vatlar ketyapti, Qur'on o'qilyapti-yu, haqiqatdan Qur'onni eshitganlari yo'q. U yoq bu yoqdan Makkada, masalan, Ka'bada oldida namozlarda eshitishyapti, lekin haqiqatni eshitishni xohlaganlar. Shunday qilganlarki, ular sezgan, bilganki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam har kecha tahajjud namozida taqriban bizning soatga 3-4 kechasi turib tahajjud o'qiganlar va qiroat qilganlarida ovozlarini baland qiroat qilganlar. O'sha paytda Makka ahllarida bunaqa bizga o'xshagan buildinglar bo'lmagan, imoratlar bo'lmagan. Shunday qilsangiz agar ko'rinadigan devorlar bo'lgan. Shu devorlardan orqasidan nima aytilayotgan bo'lsa eshitiladi. Ahnas, Abu Sufyon, Abu Jahllar sekincha, ya'ni yashirincha payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning uylariga o'sha tahajjud paytida borib yashirincha eshitgan Qur'onni. Qani nima bu? Eshitib mazza qilganlar. Kofir, mana Abu Sufyon bu keyinchalik islomni qabul qilgan. O'sha payt lekin kibr qo'ymayapti. Tan olyapti.
kibir qo'ymayaptir, lekin yashirincha tafakkur qilingda, bizlar tahajjudga turishimiz qiyin o'zi. Ibodat uchun tahajjudga turishimiz bir mashaqqat. Lekin bular turib, shuncha yo'l bosib, bir kishining xonadoniga borib, kechqurun eshitib, yana qaytib uyga kelyapti. Nima uchun degan savol tug'iladi. Nima bularni o'sha motivatsiya dedi-yu, kuch yetalab bordi o'sha yoqqa. Qur'on shunaqa bir mo'jiza bo'lganki, ular arab bo'lgan, ular bilgan, ma'nolarini sezgan, rom qilgan qalblarni shu sehrlab, ya'ni halol sehr, sehrlab qo'ygan. Shuning uchun kofirlarning eng ashaddiylari kechasi turib eshitgan va qaytib borayotganlarda bir joyga to'planib, ya'ni urib qolgan, bir-birlarini ko'rib qolgan. Yashirincha, ya'ni hech kim bilmaydi-yu, lekin qaytib borganda to'qnashib qolgan. Keyin bir-birlarini ozgina xijolat bo'lib ketgan. Shu voqea 3 marta bo'lgan. 3 kun ketma-ket bo'lgan. 4-chi kuni yana bo'lib to'qnashgandan keyin uchovlari ham aytadiki, qo'yinglar endi bola uylini, shunaqa bolalarning uylini. To'g'risini aytinglar. Muhammadning uyiga shu Qur'on eshitish keldingizmi? Yo'q, yo'q, unaqa emas, unaqa deb shunaqa bir-birlarini nima qilishgan boshida. Keyinchalik uchovlari ham taslim bo'lgan. Aytganki, shu gap o'rtamizda qolsin. Allohga qasamki, agar shu gap chiqib ketsa, agar biz ketdik, biz sharmanda bo'lamiz degan. Mumkin emas bo'lgan voqea bu. Shu o'rtamizda qolsin deb uchovlari ham qasam berganlar. Keyinchalik Ahnas degan sahobasha, keyinchalik u islomni qabul qilgan, qilmagan degan rivoyatlar bo'l ekan. Abu Sufyonning oldiga boradi. O'sha kofirlik paytida, o'sha eshitgandan keyin deydiki, Qur'on haqida nima deysan? Fikring nima degan? Abu Sufyon juda ham bir politik, juda ham bir zaki inson bo'lgan. Keyinchalik u kishini o'g'illari Muaviya, o'sha Umaviylarning nimasi bo'lib ketgan, katta bir islomiy xalifa, o'sha politik. U kishi makr bilan bilmadim degan, Allohga qasamki, ba'zisini tushundim, ba'zisini tushunmadim. Aniq javob bermagan. Sen nima deb o'ylaysan? U deganki, Allohga qasamki, haqqiga o'xshaydi bu gap degan. Mushriklarning ashaddiylari gapdi bu o'zi ichida. Bu haqqiga o'xshayapti bu gaplari. Qur'onning gapi haq deyapti. Ahnas Abu Jahlga borib ham shunday degan. Abu Jahlning oldiga borib, Qur'on haqida nima deysan? U deganki, subhanalloh, haqiqatni gapirgan. Qarang, buni yozib olishlaringiz mumkin. Tan olgan shu yerda. Biz Banu Mahzum o'zining qavmini aytayapti. Va ular Banu Manof, Banu Abdumanof. O'sha Banu Manof bilan doim bellashib kelgan edik. Hojilarga suv berishsa, bizlar ham suv berar edik. Taom berishsa, bizlar ham taom berar edik. Jangda peshqadam bo'lsa, bizlar ham jangda peshqadam edik. Shunday keldikki, ikkovlarimiz ishda ikkita qabila teng-teng yurayotgan edik. Birdan bular bizdan payg'ambar chiqdi, deb chiqmaydimi? Endi qanday qilib bizlar payg'ambar qila olamiz? Qila olmaymiz. Bilaman uni haqligini, shuning uchun uni inkor qilaman degan Abu Jahl. Subhanalloh. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam buni Fir'avn, ummatning Fir'avni degan Abu Jahlni. Shuning uchun tan olyapti-yu, lekin shu sabab, ya'ni bu yerda yana katta gaplar borki, o'sha payt qabilachilik, o'zini katta tutishlik, o'zini o'sha nima deydi, saqoya, suv berish, zamzamlarga nima qilish, avtoritet bo'lganda, hojilarga xizmat qilish, shunaqa narsa avtoritet. Endi bular o'tib ketdi, payg'ambarni chiqqardan keyin bizlar payg'ambar qayerdan topamiz degan. Shuni shu inkor qilamiz degan. Na'uzubillah. Shu yerda to'xtaymiz. Keyinchalik Abu Sufyon islomni qabul qilgan. Ahnas haqida Allohu a'lam ikki xil rivoyat bor ekan. Abu Jahl lekin jahannamiy bo'lib ketgan. Vallohu a'lam, savol shunaqa bo'ldiki, tuproq sochganlardan keyin Abu Lahabni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga birdaniga vahiy keladimi yoki Abu Lahab ketgandan keyinmi? Vallohu a'lam, bu haqida aniq bir nima yo'q, hujjatlik yo'q, lekin o'sha yerda degan kitoblarda, o'sha yerni o'zida, chunki o'sha jumla bilan keladi-yu, tabbat yada deb keladi. O'sha jumla bilan kelgani uchun vallohu a'lam o'sha yerni o'zida kelgan deb gumon qilamiz. Allohu a'lam. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam emas, Alloh Robbul alamin la'nat qildi. Qiyomatgacha bizlar o'qiymiz shu Abu Lahabni la'nat qilib. Ya'ni juda ham bir katta narsa bu.
Savollar bo'lmasa agar to'xtaymiz shu yerda. Subhanakallohumma bihamdik va nashhadu an la ilaha illa ant va nastag'firuka va natubu ilayk va sallallohu ta'ala ala khayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Jamalul wujudi bi zikril ilah va tasqul hayatu bi nuri huda va tatlabuna له طاعة ويبلغ سعد إلى منتهى فؤاد شغوف إلى